Yo, bolalar, barchaga salom, sizlar bilan men har doim Samuray Amichi, Alisher va mani ukalarim, короче, obunachilar ham bor bu yerda. Faqat o'zlarimizmiz. Bolalar, короче, bugungi challengeimizda biz juda ham zo'r o'yin topib qo'yganmiz. Mana tepaliklarga chiqib, Xitoy devormi, tepada yana bir nimalar bor. Короче, bular hamma joyga chiqib ko'ramiz. Event ham boshlandi. Bolalar, короче, videomiz boshlanmasdan oldin bizga like bosgan, yorum qo'yishni unutmanglar. Обязательно obuna bo'lish kerak bo'ladi, chunki biz yaqinda 10 mingta obunachi bo'lamiz. 10 mingta obunachi bo'lganimizdan keyin jonli efirda mana shunaqa o'yinlarni o'ynab, Robuxlar tarqatamiz. Tekinga Robux yutib xohlaysizlarmi? Albatta kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar va durust tashlanglar. Manikim qani? Manikim qani? Manikim qani? Mana. Manikimga durust tashlaysizlar. Keyin men omadli 5 ta bolani durustga qo'shaman. Короче, bola, o'yinni boshlaymiz. Men sizlarga o'yin davomida o'yinni tushuntirib o'taman. Gear shop bor bizda. Mana bunaqa gear olishimiz mumkin va tez yurishimiz mumkin. Bu yerda pullarni yig'amiz. Pullarni yig'ib turib, brainrotlarni kuchaytiramiz. Brainrotlarni kuchaytirgandan so'ng, qolgan pulimizni tekinga brainrot beradigan joy yo'qmi? Tekinga brainrot bermaydi ya? Именно bir chiqibdi. Birga chiqyapti. Ha. Уже. Короче, bazalarga borish kerak. Bizda 150 mingga mana bu bazani ochsa bo'ladi. 150 ming dollar kerak. 30 k kerak bizga hozir, 30 k. Bo'ldi, 30 k yig'dik. Bizada mana shunaqa gearlarni olib turib, gear degan narsa mana qo'limdagi пружина, mana shu пружина olib tez yugurishimiz kerak. 150 dollarga ochamiz. 7,5 k. Voy, voy, ur buni. Ur bu мошенник ni. Voy, блядь, 7,5 k olib ketib qoldi. Kut. Kelganini yozdim, baqil. Qanaqa bu мошенник? Uchib olib, ye, urib yubordi mani. Buncha tez yuguradi bu, ey. Aylantirib oling, bir chetini o'ting. Oppa. Ostidan chiqaring. Ey, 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 bagin topolsan-ku. Eng qizig'i, 6 7 olib keldim men. Ben 7 aldım. Вообще, пиздец san ukam. Молодцы. Sendan zo'ri yo'q. Pul kerak ekan, ey, pul. Ayo, yo, bir patapim, nimalar, brainrotlarni qo'yib qo'yib reverse'ga, shunisi bo'lmabdi lekin. Gear shopga kiramiz, keyingi reverse'ni berar ekan, ey, reverse qilish kerak ekan. Bir patapim bilan свинина bombardiro kerak bizga. Bir patapim, свинина bombardiro, bir. Qach! Свинина bombardiro bo'lishi kerak o'zi. Свинина, свинина, свинина. Qani bitta свинина? Свинина yo'q. Yoki mana bu yerdan свинина bombardiromi? Qani bitta свинина yo'q, 80 bor ekan. Op, qoch oldik. Keyingisi necha ya? 1 million. 1 million keyingisi. Men easy ochaman. Patapim bor, свинина bombardiro kerak bizga. Свинина bombardiro. Oh, men boshqa Event tugadi. E, свинина qayerda olaman? Chiqmayapti. Uber 100 trillion ekan. Eng zo'ri. Oy, oy, oy. Rostdan u? Ama oxiri ekan u. 40 ga, 145 ga, mana u 127 ga arzon narsalar beradi ekan. Men 1 millionim bor. Mani 2 millionim bor. Mana-ku. Voy, Ochdim men. buncha oldi. Свинина bu 30 ga. Qoch. 30 ga bor. Iye. 30ga? 30 ga oldim. 30 ga oldim, 30 ga oldim, 30 ga oldim. Kuchaytiraman endi buni. Oy, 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 oy. Свинина ancha beryapti. 30gami? Ha? Dahshat bo'ldi, bola. Dahshat. Bunisi endi пиздец bo'ldi. Mana kuchaytiramiz. Zo'r. Yana variantlarni olib kelaveramiz дальше. Bizga reverse kerak, свинина bombardiro kerak bizga. Свинина bombardiro. И mana topdim, topdim. Свинина. Reverse'ga tayyor. Reverse'da pul yo'qolmasmikan? Iye, pulim nol bo'lib qoldi. Voy, бля, 5 million жалко ketdi. 5 million жалко ketdi, жалко. Voy, бля. Million жалко ketdi bor-ku. Mayli, ничего. Bola, farqi yo'q bizga. Только pul yig'amiz, kuchaytiramiz. Yaxshi, zo'r, zo'r, вообще zo'r ketyapti. Mana kuchaytiramiz. Yaxshi, zo'r. Va hamma pulni yig'amiz. Endi gearga kirib, gear olamiz. 5 millioni 900 ming. Orqa zo'rdan ochadi. O'yin qilma, ukam, farqi yo'q, hozir ham ochaveraman uni. Yana? Без проблем ochaman. Men ketdim Moskvaga. Sekundiga 50 ga beryapti mana. 33 millionimiz bor. Ha. Pulingizga qarangsiz. Qancha? 200 ming. Kami? 200 mingim bor. Millionmi? 200 ming. Shu 200 ga 1 million deyapti naryoqda ochishdi. Bitta nima bor? Aha, 110 ga borgan. Ketdi. Reverse kuchaytirsa biladimi reverse'da? 110 kerakmi? Yo'q. Millionni ochdingizmi? Yo'q. Qanaqa 1 millionni ochaman? Тупой misan, ha? Nima uchun 155 ga bor? 106 ga bor bunda. Sharaf oldi. Дохуя pulim bor, ey. Ikki reverse, yana reverse kerak bizga. Короче, Glorbo Fruit Trillo bor. Tung sahur. Bilan olmoqman. E, qoch! E, тупой kalla, timsoh urinmali. Oldin bo'ldi, reverse'ga tayyor. Bitta bor, tepadagi zonani ochib chiqamiz. Uni ochganimizdan so'ng esa ozgincha anaqa qilib, kuchaytirib predmetlarni keyin reverse qilamiz. Oppa. Buncha tepaga chiqish qiyin. Zinalar ham вообще uzun ekanlagan. Oppa, yaxshi. Bu yerdan нормальный birini topib ketishimiz kerak albatta. 42 ga bor ekan. 42 ga olamiz. Ketdi, ketdi, qochamiz bu yerdan, tez qochish kerak. Oppa. Mana oyna bor, ko'rinmas oyna. Bilan tutib qolishi mumkin, shuning uchun o'tib ketamiz bu yerdan. Yaxshi, zo'r, olib keldik buni ham. Buni ham joylashtiramiz joyiga. Oppa. Yaxshi, zo'r. Endi qolgan pulga mana maksimum kuchaytirish kerak xolos. 170 millionimiz bor, 60 millionimiz bor. Bo'ldi. Endi qolganiga reverse qilamiz. Oppa! Reverse qildik. Yaxshi, zo'r. Hamma pullarni yig'amiz. Mana bichikletani kuchaytiraman, bichikletani. Yaxshi, sekundiga zo'r beryapti. Kuchaytirish qancha? 459 million. Na, kuchaytiradi 459 millionga. Oy oy oy, sekundiga qancha beryapti? Dahshat pul beryapti bor sekundiga. Mana buni kuchaytirib qo'yamiz. Zo'r bu ham. Qolganiga bularni ham kuchaytirdik. Yana ozgincha pul yig'ib, buni ham kuchaytiramiz. Oy oy oy, sekundiga qancha beryapti bu bolalar? Qancha pulim bor? 1 million nima? Nima? Mana kerak predmetlarni sotaveramiz. Sell zona qani? Sell brand. Hammasini sotamiz. Bitta bitta sotish kerakmikan? Ag'ay, bunda tezlik ham bor. Tezlikni olyapman, reverse qilish kerak, тупой. Nimaga? Mana 4,5 millionlik coinni oldim. Qancha? U yaxshi, zo'r tez yuryapti bu. 100 milliardim bor. 100 milliardga mana uni kuchaytiramiz. Sekundiga necha milliard? 17 milliard beryapti. 2 milliard. Yaxshi. Mana qancha? 1 milliard. Yo'q, kerak emas bola, kerak emas. Men bir bermaydi. Bironchilik bo'ladi. Shundoq ham yutyapman men. Amit chichib oldi ishtoning Amit. 50 milliard? Sekundiga 58 milliard beryapti. 38 milliard beryapti mana. Millionmi? Billion, ha? 91 billion sekundiga. 36 billion. 1 billion ham yo'q ha. 1 billion ham yo'q. Gap qilgan. Manga o'tolmaysan hech qachon, manga o'tolmaysan. Oppa, mana bu turamiz yana. 464 billion, 2 trillionim bor. Trillion beradi sekundiga. Bu ham почти 1 trillion. Oy, oy, 1,5 trilliondan beryapti sekundiga. Дальше yig'amiz. Buni ham 1 trillion qilamiz. 3 trillion beryapti sekundiga bu. Qolganlarni ham trillion qilib tashlash kerak. Buni kuchaytirishim qaranglar, bolalar, вообще. Mana trillion bo'ldi. Lucky block olgan. Demak, lucky block. Hozir man ochaman, ey. 100 trillionlik baza ochaman hozir. Qancha pul bor? 19 trillion. 100 trillion. Ketdim man. Buni qara. Uy. Secret lucky block. Bo'lmaydi ekan bular. Qayerdan bilding? 650 ga buni olaman. Buni ham olaman. E, yo'q bo'lib ketdi 600 galik. Voy, блядь, nimaga vaqtida olmadim? Buni ham oldik. 250 ga. Oy, buni ham ol. Buncha easy. Gap qilib olyapman bor-ku. Birinchidan bu. Bunaqa ham bo'ldi. Voy, блядь. 435 ga. Oy. Bu qancha? 78 ga. Yo'q, хуйня bu. 262 ga yana. Oy, men senga shuni подарка qilaman. Kel bu yoqqa. Oldingmi? Kayf qil ukam, akangni davrida kayf qil. Bo'ldi. Mana shunda 70 galik. Нормальный bir spam bo'lsa, yana 262 ga. Kerakmi yana? Ma. 15 million pul kuzatib bering. Yo'qol, yana nima qilay? Kuzatib bering. Dina qil. Men bu 15 million bor. Dinay qo'y. Bir qayim bor mani. Mana joylashtiramiz mo'larni. Mo'lar joylashtiramiz mo'larni. Yaxshi. Yaxshi. Uy uy uy. Kuchaytiramiz maksimum mana turistgalikni kuchaytiramiz. Hamma pulimga kuchaytiraman, hamma pulimga. Chunki o'zi biz reverse qilamiz shunga. Qani qancha bo'lib ketdi bu? 48 trillion! Buni ham kuchaytiramiz buni. Давай, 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 давай. Uy, 5 trillion. Mana kuchaytiramiz. Hammasini kuchaytiramiz o'g'il, hammasini. Ayoy, qancha beribdi bu? Buni ham mushchani, ha, qolgan mushchalarni ham. Hammasi trillion beribdi sekundiga. Bo'ldi, endi reverse bo'ladi. Oppa. Reverse qildim. Nima? 48 trillion? Нахуй. 1 trillion bering. 91 trillion sekundiga. 3 trillion bering, 1 trillion. Mana shu 1 trillionlik beraymi senga? Mayli ukam. Sanga подарок. Ol. Akangni davrida kayf qil. Akangni. Akangni davrida kayf. Oh, qanaqa bir chiqadi. Iltimos, tash. Man senga подарка. Buni bering. Подарка. Bu nima? Qanaqa? Iltimos, dahshatidan. Yana мусор tushdi, блядь. Ballos. Qani bo'ldi? Hamma pullarni yig'amiz. Men senga ke beraman, ke yonimga ke. Bu вообще пиздец. Mana bu ham. Ay. Ol buni ham. Man senga подарка. Oldi mana. 5 trillion bering. Qidi ishlab qo'ygan, qidi. 5 trillion bering. Nima qilamiz 15 trillionni? Man senga mana bu. Ol, man mana buni ham beraman. 3 trillionlik. Kayf qil akangga davrda, kayf qil ukam. Bir qilib beryapti mana sekundiga, bir qi. Trillion emas bu. Trillion-ku. Million bu. Bir qidi beryapti. Yana kattaroq zona yo'qmi ochishga? Yo'q. Bundan katta zona yo'qmi? Mana ochding. 100 trillionlikmi? Bering. Yo'qol. 200 kalik bir oldim. Kam bormi? 92 ga bor. Nima? Kam emas, hozir spam bo'ladi. Hamma ko'pchilik olish kerak hozir. Oy, 172 qilib beryapti ana sekundiga. Mana ham shunday kuchaytirib qo'yadi. 289 nechidir million. Oppa, ana qilib beradigan bo'ldi bu ham. To'masda yurdi, ko'rmadi? Egasi 100 trillion. Вообще sekin yuradi. Hamma tez oldi. Mana ham kuchaytirib tashlaydi. 80 yana kuchaytiramiz. 4 qidi, mana 4 qidi beryapti. Aha. Yana kuchaytiramiz. 13 qidi beryapti. 17 trillion bering. Mana. Bering. Qidi bering. Yana nima qilay? 21 qidi. Mana kuchaytiraman. Ha, qancha Bering, bering. 14 qidini beraymi? Yo'qol aytda. 125 trillion aytib bering. Qara, hozir ko'ramiz qancha. Ay, bo'ldi. Ha. 29 qidi. Buni bering, 30. Bermaymi, yo'qol. Kamini bering, bir kun bering. Bir qidini beraymi? Nima qilasan keyin? Men senga. Kayf qil. Men senga mana uni ham beraman. Yo'qol, hazillashdim. Bering, axir. Bermayman. 10 qidi. Reverse'ga nima kerak? Pandachini bananini. Pandachini bananini kerak bizga. 30 millionlik coilni ham oldim. Yaxshi. Yuzini beradilar. 48 ga bir. Dahshat beradi spam emas bu ham. Necha bor? Nima? To'xtab tur-da. To'xtab, keyin aytaman. Qimmat, вообще qimmat zona yo'qmi? Вообще qimmat zona kerakda menga hozir. 136 qini topadi man, qini. Qanaqa zona bu? Strawberry Elephant bor ekan. Nima, event boshlandimi? Eng zo'ri chiqdi hozir. Qayerda? Voy, bilan yo'qolib ketdi darrov. Iye, qanaqasiga? Eng zo'ri o'zi. Qayerga spam bo'ldi? Yomon. Qoch spam bo'ldi. Eshik cheklateri bor-ku. Ha. Qulog'i tushirib qayoqqa qoldi, yo'qolib ketdi. Iye, qanaqasi? O'zi ko'rdim, to'rtburchak narsa. Necha beradi sekundiga? Ko'rinmay qoldim, darrov yo'qolib ketdi. Iye, чувак. Drakonni oldim ben. Nima? 2 qini berib sekundiga, 2 qini, 4 qini. Tepasi yo'qmi buni? 6 qini. Oy oy oy. 3 qini. Вообще ko'p beradi. Buni yo'qmi? 3 yo'q, boshqa yo'q. Ha. Hammasi ochib bo'ldi. 5 qini beradi sekundiga, 5 qini. Shuncha qini ham bor, ey. Sixi beribdi menga, sixi, sixi. Qani, Amirchik zonasini ko'raychi. Oxirida bor-ku. San zonang qani? 1 billion qo'y buydagi. Billion nima u 1 million? Вообще. Eng zo'rlari bor uyda. Oxiri bor. Bu sanki bo'lmas ekan, bir qidi, mana qini bo'lib yotibdi. Короче bolalar. Короче bolalar. Foydasi yo'q. Men 156 qini bo'lib yotibdi. Sixi bo'ladi hozir, sixi. Voy. Короче bolalar, bugungi challenge'imizda men g'alaba qozondim. Amirchi yutqizgan aniq bo'ldi. Короче, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Amirchi yutqizgan chapaloqni yeydi hozir. Yo'q, qarang, Короче bolalar, keyin videoda ko'rishguncha. Xayr.